Alaykum, mani muxlis подписчик larim. Mana Abbosxon ukamiz yugursa tugamaydigan hali supermarket dedimi? O'shani shu. Mana haqiqatda yugursa tugamaydi. Oxiri yo'q. Oh, katta. 1 gektar bo'lsa kerak. Mana shunisi xo'jayini. Mana shunisi xo'jayini. Oxiri yo'q ajoyib. Buyog'i ukaxon har kuni yangi yuklar keladi. Buyog'i Islomxon deganda joyi, bu tomon barini FSBda joyi. Mana boshlandi odam mana ochilyapti. Man keldim, Fayz keldi deydi. 571 eng arzon telefon nomerim. Rasman 10 tonna kishi bor edi. Yangiliklar kelaveringlar. A. Telefon bor edi. Hamma Fayz bor. Semichka ham bor. Hamma yo'q bor, to'jonim. Nima bor? 10 tonna kishi bor. Qani? Ha, shu temada. Kelaverasizlar. Videoga chiqib qolmayman. Shunaqada odamlar ko'p. Odamlaring bir tiy. Man odamlar oldida kim deb yangiliklarni bitta olib qo'yay. U tomondan keldimda. Kelaverasizlar ota-onadan duoni olib, ha? Man bor, Fayz bor. 571. Shogirdlar mana azatda hammasi. Hasanboy, shu qo'yni chaqir. Kelaveringlar. Man bor, Fayz bor. Savdoni qilaylik, aka, keyin syomkani boshqatdan qilamiz. Pul ko'p uka, savdoga nima qilganimiz yo'q, vaqt ajratganimiz yo'q, yukimiz fatalashdi.